Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Kuningiz omadli, barakali bo'lsin. Bugun Trailblazer avtomobiliga soddagina qilib 4 ta kolonka svetil qo'yganmiz va 4 ta eshikni akustikamizni zo'r chiqarish uchun shumizolyatsiya ham qo'yganmiz. Xo'p, kolonkalarimizni oldiga qo'yilayotgan kolonkamizni Nakamichi'ni qovun kolonkasidan bo'yapti. 69-18 modeli. Bu kolonka budjetniroq kolonka, lekin eshikda o'zini xarakteristik ko'rsatishi yaxshi bo'lgani uchun shuni tavsiya qildik. Nominal mощность 40-260 пиковый мощность. Oddiy ferrit magnet, штамповый корзина, материал ham o'sha standart kolonkalarda ishlatilgan material, chetidagi gublari penisdek gub qilingan. Bizaga bu kolonka высокий sifatida emas, faqat o'sha ozgina bas berish uchun mid bas sifatida kerak bo'ladi. Shuning высокийlarni deyarli ishlatmaymiz, faqat mid bas sifatida bas uchun foydalanamiz. Nimagaligini hozir oxirroqda tushuntiraman. Orqa kolonkamizni AVV brendidan bo'ldi. AVV AS650K kolonkasi, bu komponentli kolonka. Orqa eshigiga bu kolonkani pishalkasini qo'ymaymiz, faqat shuni o'zini qo'yamiz. Kolonkamiz juda ham sifatli, bu kolonka haqida obzorlarimizda ko'p. Magnetimizda ferrit, shtamponli korzina, materiali taxminan shu Nakamichi'ning materialiga o'xshagan materialdan ishlangan. Rezinalari bo'ldi, boshqacha sifatli qilib ishlangan. 60 nominal mощность, 88 dB gacha o'ynaydi. Hop, высокийсе kelsa, высокийсе bo'ldi, shelkovый высокий. Bu высокийni orqaga qo'ymasdan oldi eshikni burchagiga qo'yamiz. O'shanda bu kolonkamizni mid bas bo'lsa, bu высокийсе o'ynaveradi. Keyin mashinamizni o'zida ham tarpetkada shirakapalovsning kolonkalari bor. Bu kolonkalarni ham podkruchina qilib qo'yamiz. Shunda hammasini ovozi bir-biriga qovushadigan qilib nastroyka qilsak, juda ham chiroyli ovozga erishamiz, sado qolasi. Usilitelimizda 4 ta kanalli Edifer usiliteli bo'ldi. Bu usilitel D tsifrovoy usilitel. Razmeri kichkina bo'lishiga qaramay, juda ham zo'r. Tokka kam sarflaydi va qizib ham ketmaydi. Xullas, tsifrovoy yaxshi usilitel. Bu 4 ta kolonkaga 90 nominalni beradi. Bu kolonkamiz 40 nominalli, bu kolonkamiz 60 nominalli. Svetilimizni bemalol zapas bilan o'ynaydi. O'shani hisobiga xudo xolasa zo'r mashinasiga erishamiz. Kuzatib turinglar, hozir mashinani ham o'zini ham bitta ko'rsataman. Mashinamizni уже 4 ta obshivkasini ochib, vibrizolyatsiyani sekin joylashtirishni boshladik. Ichlarini tozalab, artib, har doimgidek shu izolyatsiyani eng yuqori o'rinda qilamiz. Vibrizolyatsiya, termoizolyatsiya, ustidan 3-chi sloyga qalin material yopishtiramiz. Eshikning ichini vakuum qilib, kolonkaning orqa qismi bilan oldi qismini ajratib beradi. Shuning hisobiga muzikamiz haqiqatda mana zo'r muzika bo'lib chiqadi. Xo'p. Endi mana Mamatda o'zining shirakapalovsining dinamiklari bor. Bu dinamiklarni ishlatamiz. Hammasi kakpalovni ishlatadi. Mayitvonimizni miya qismini hozir buyoqqa chiqarib olib, miya qismidan svetilga sim tortamiz. Shunda oldiga qovun kolonkalar bo'ldi, orqaga 16.5 talik mana o'zini joyi ham xuddi shunaqa kolonkalarimizni tanlaganimiz shu joyiga mos keladigan qilib tanlaganmiz. Orqaga 3D printerda yasalgan podium bilan qo'yamiz. Podiumimizni razmeri to'g'ri kelsa, xudo xolasa to'g'ri keladi. Oldiga spetsialni oval qilib kesilgan MDF materialdan podiumimiz bor. O'sha podiumni 2 qavat qilib qotiramiz. 2 qavatni ustidan keyin balaroq qilib kolonkani qotiramiz. O'shanda obshivkaga yaqin bo'lib turadi kolonka. Shu kutgan natijamizni xudo xolasa beradi. Kuzatib turinglar, hozir mana shu izolyatsiya jarayonidan keyin kolonkalarni qotiramiz. Svetilni chap taraf sizenani tagiga qo'yamiz. Bitta qo'yib olib, o'ynashni birgalikda tomosha qilamiz xudo xolasa. Undan oldin shu izolyatsiyani ozgina jarayonini ko'rsataman. Obshivka qismlariga ham zvuk izolyatsiyani yaxshisidan yopishtiramiz. Mashinani shu izolyatsiya qilishdan oldingi holati oddiy. Tunu qo'yatib eshik. Hozir shunkadan keyin ko'rasizlar, vaqtli boshqa narsa bo'ladi, xudo xolasa. Ne to'lki akustik uchun o'zi shunki qilsa zo'r bo'ladi mashina. Xudo xolasa mana oldi eshikni uje katadan qilinyapti. Mana vibrizolyatsiyani yopishtirib olgandan keyin eng asosiy qilinadigan ish mana shu katat qilish. Qati agar yaxshi bosimni qolib ketgan bo'lsa, shu joyda vibrizolyatsiyamiz prosta tak uval bo'lib turganda turaveradi, effekti bo'lmaydi. Shuning uchun qatat qilishga yaxshi e'tibor beramiz.
Her bir joyunu yakışılak tatat kılıp keyin üstüden ikinci soyma açıralı. Hop deyince bana. Pepe kısım misal için hala. Prosto hop koyulgen. Pastan bana başla. Bitti de tatat kılıp. Bir adıgı efekt yüce. Başka çöpüle kadar kalasın. Maşinamızın maytefonunu, yüz kısmını geçip aldık. Maytefonumuzun upraline kısmı geçildi. Orkada bana asosiy miyası, maytefonumuzun. Miyasının fitaneleri hemen arsası şuttu. Götte bana asosiy törtte kalonkanın sımını hem tof aldık. Kalonkaların sımını bu maşinada kulay tarafı. Her bitti sımı alakıda birbirine uğrayıp kursu koyuşadı. Törtte kalonkanın sımını bana bilim törtte acıralı. Sımını sıfat yomonamaz, halolligi, sicheniyasi bizani kalonkalarimizga bemalol yetib ortadi. Shunga shu sim o'zini qoldirgan holatda mashinadan kesib, usuyitiliga bu yerdan sim, usuyitildan qaytishini ham bu yerga qaytarib ulab yuboramiz. Mashina o'zida hamma podключение bo'ladi. Usuyitilni faqat chap taraf sidenantiga qo'yamiz. Shunga bu yerdagi simni olib, chap taraf sidenantiga olib o'tib, qolgan ishni sidenantiga davom ettirib qo'yamiz. Şimdi podyumu kotırmamızı aldık. Podyumunu prosto tak kotırıp koymazsan orka taraftan anlaka. Yeminle başı hibrizalatçanı az bir çakışıdan çıtatı vardık. Bu züfke tekisi yapışken de ben bunu orasından umuman hava otmayacağım bulup ezirledi. Az bunu bitti kotırıp aldım. Ucu bana ezirlik yapışıp aldı. Şurup ne çoğandı. Şimdi ikinci havatını hem orasıya koyamam. Bunu hem kutuşuna koyup bunu hem bitti kotırmamızı şunlara kutu otmayı bulup. Kalonkanı koyduktan da kalonkanı yoluna kutuşuna yapıştıramızı. Uşanda kalonkanın orasından umuma hava çıkmaydı. Eşiğin içki ara kısmı bile taşka ara kısmı birbirinden kan çıkıp acırıldı. Umuma birbirine gelmiş. Bağlanmasa çıkartıp tehdi yapalım. Müzikanı çünkü sıfatlı bir uğradı. Şimdi mayda çözeceği tehdi var. Mazak yığandı. Bu da kalırsa zor çıkartıyor bu. Maşinamızın eşiği 40 tane kalonkanı koyduk, nastroyka kıldık, eşitik. Kalonkamızı yamanamaz, 40 nominalliğin özü zor bas bir vakti. Hop, maşinanın egeleri olan gepleşkenimizde yine hem kuşluyra variant bulsa eğer, şu anki özgürtür dediğim gibi etkiler için hazır. Yine bitti kuşluyra variant teklif kıldık. Kuddu şu nakamiçini başka modeli 75 nominalliğinden koymamızı. Bunu koyganimizdan keyin uje ilojsiz yana ham kuchliroq bo'ladi chunki nominalli mushtinchimizda 75, usuyitilimizda 90 nominal beradi, bemalol bunga ham kuchaytiradi. Yana ham yaxshiroq bas olamiz, xudo xolasa, eshigimizni shunkasi bemalol ko'taradi, undan ham kuchli bassi. Men buni o'z bilan ham eshitdim, gap bo'lishi mumkin emas, zo'r chiqaryapti. Lekin qanaqa bo'larkinni bir yog'iga buni, bir yog'iga mamma kalonkani qo'ygan holatda o'ngga chapga qilib eshitib ko'rganimizda bu baribir ancha kuchliroqligi sezildi. Bunu qo'yishimizdan oldin men buni o'zi ham zo'r chiqaryapti deb yaxshi natijaga erishdik deb aytdik. Xullas kuchliroqini qo'yadigan bo'ldik. Hozir bu kalonkalarimizdan yechyapmiz endi. O'rniga 75 nominallikni xuddi shu holatda o'zi tayyor joyiga o'rnatdik. Endi mana shu kalonka qovatdi oldida. Kalonkalarimizdan farqini ozgina ko'rsatib o'taman. Bu kalonkamiz 40 nominallik Nakamichi modeli 6918. Bu da mana korzina shtamponli ferrit magnit. Buni materiallarda farqi bor. Chetidagi rezinasi penisli bo'lsa bunda i materialini kachistvasi bilan buniki uje ancha boshqacharoq, bu yerda sifati yuqoriroq darajada.
Bu tuşa rezina ishlatilgan, rezinasi ham o'rtacha qattiqmiydi. Va bu yerda boshqacha bir jostki plastik ishlatilgan, yengil. Twitteri bo'ldi, shulkuv Twitter qo'yilgan. Uncha-muncha mana bu kolonkalarda shulkuv Twitter qo'yilmaydi o'zi aslida. Shu narsaga ham e'tibor beringlar. Endi bizani holatda hozir Twitter katta rol o'ynamaydi. Umuman olganda Twitter ham yaxshi demoqchi bo'lmayman. Korzinamiz ana uje jostkisi ham qalinligi ham boshqacha, pasatkasi ham baland. I magnetimiz ham ancha katta, motor o'zi ham mana ko'rinib turibdi kattaligi. Mana bu bilan farqini ko'rsak. Tepadan qaraganimizda ham mana diametri ham ancha katta. Bu mana 75 nominal, nominalning mo'shnisi 500 wattli kolonka endi maksimalning power 500 deb yozib qo'yibdi. Modelimiz 6958. Xullas mana mashina o'rnatdik mana hozir kodini ham bitta ko'ramiz qanaqa o'ynashini. Hozir bu yerda kod bo'lgan bilan bas bo'lmaydi chunki obshivkamiz ochib boya tushuntirgan narsa mamitdan havo chiqib ketyapti. Kolonkaning oldi qismini tasavvur qilinglar, agar bu oldini plus deb bilsa, orqasi minus deb biladigan bo'lsa, plus bilan minus bir-biriga zamikat qilish kerak emas. Kolonkaning orqa qismi minus qismi xullas oldi qismidan ajralish kerak. O'shanda haqiqiy muzika toza bo'ladi. Agar oldi qismi bilan orqa qismi qanchadir miqdorda bir-biriga bog'lanib qoladigan bo'lsa, teshigimi, havo o'tadigan mamnaqa mamga o'xshagan holatda, mana misol uchun bu yerdan chiqayotgan ovoz mana bu yerdan chiqayotgan ovoz bilan zamikat qilyapti. Shuning hisobiga bu yerdan chiqayotgan plusni naryoqda minus yeb qo'yibdi. Xullas tushuntira oldim degan umiddaman. O'sha narsa yeb qo'ymaydigan darajada ajralib tursa, yopilib, o'shanda mamni kolonka o'zini yozilgan, mana shu ko'rsatilgan xarakteristikasida o'ynaydi. Hozir endi sizlarga prosta kodini ko'rsatamiz. Bas baribir sizlarga telefonda unchalik eshitilmaydi. Navushnikda eshitsanglar eshitiladi. Lekin baribir haqiqiy quloq bilan eshitgandek bo'lmaydi. Kodini ko'rsatib, keyin obshivkalarni yig'ib yuboramiz, xudo xolisa. Svetilimizni ham ulab qo'ydik. Mana Ezifer svetilidan mana ko'rsatganimizdek simlarni akkuratni qilib o'tkazib qo'ydik. Uz kabelli simlaridan bo'ldi. Bemalol sichinasi yetadigan darajada o'tkazildi. Mana endi bitta eshitib ko'ramiz. Orqa kolonkamiz ham qotgan. Buni ham qo'dini, oldini ham qo'dini ko'ramiz. Mash muzikada qo'yamiz. Shu muzikamizni litsenziyasi hamma kanallarni ruxsat berishiga to'g'ri keladi. Bo'tta mana visokiy ovoz yo'q. Toza bas chiqdi. Asosiy visokiyimiz mana bu yerdan chiqdi. O'zini ishlatdi. Sherak ham mana shu yerdan kattaroq yig'imoqdi. Shunaqa yumshoq chiroyli bas beradi, xudo xolisa. Bufer ham chiroyli sharpmas bo'lib qoldi. Eshikni o'zidan buferni basini olib qo'ydi, xudo xolisa. Eshikni litraji kattaligini hisobiga. Orqa kolonkamizni mitrasi vazifasini bajarib o'ynayapti, mana bu visokiy uchalik yo'q. Niske srednyi o'ynayapti. Qoda juda ham zo'r mana bassi bu ham zo'r beryapti. O'zini g'ovdasiga yarasha, orqa eshigiga yarasha beryapti. Kolonkani baland pojimga o'rnatdi. Obshivka shunday yopganda taqalib turadi xudo xolisa. Orasidan havo umuman qo'yib yubormaydi, yoqib germetizatsiya qilindi. Buni ham hozir obshivka yopsak, mana tepadagi zazor yopilsa, o'shanda toza bassi berish boshlaydi. Nariyoq taraf obshivkalar yig'ganmiz, bu yoni bassi bu yonigidan bir 5 barobar ko'p. Mana ko'rib turganingizdek, Trailblazer avtomobili ham oxirga yetib qoldi. Ikkita obshivkani yig'amiz, sizena ham qo'yamiz. Endi bu yog'ini ko'rsatib yurish shart emas. Svetilimiz sizena tagiga joylashib chap tarafga. To'rtta oddiy kolonka bilan yaxshi shunkani hisobiga, bitta yaxshi svetil hisobiga
Maşinadan juda yaxshi akustika oldik. To'g'ri, protsessor qo'ysak yana ham yaxshi bo'ladi, lekin mana shu budjetni orasida bunaqa akustikani olish juda ham qiyin. Uning uchun mehr bilan yondashish kerak. Maşinani qo'ldan kelgancha mehr bilan yondashib ijod qildik. Mayda chudasigacha e'tibor berdik. Maşinani egalari eshitib ko'rsalar mazza qoraladi menimcha. Xudo xolasi mashinamiz mana tayyor. Kimga shunga o'xshagan apparaturalar yig'ish kerak bo'lsa, katta pul bo'lishi shart emas abizatini. Kamroq pul bilan yaxshi apparatura yig'sa ham bo'ladi. Endi katta pul bilan yig'gan sari yaxshilashaveradi-yu, lekin abizatini zo'r muzika uchun ko'p pul rasvot qilish kerak degani emas. Kamroq pul bilan ham yaxshi montaji hisobiga yaxshi akustika erishsa bo'ladi. Kimga yaxshi montaj kerak bo'lsa, kimga yaxshi apparaturalar kerak bo'lsa, kimga yaxshi maslahat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. O'zimizga yarasha optimizi bor, ancha yildan beri shu xizmatdamiz. Qo'ldan kelgan savollaringizga javobimizni beramiz va mashinalarga qarab o'zingizga kerak akustikani sizlarning sharoitingizga qarab tanlab berishga harakat qilamiz. Kuzatishda davom etinglar, chiroyli videolardan inshaalloh qo'yib turamiz.